Saban Films namoyish etadi. Highland Film Group va Pride of Gypsies ishtirokida suratga olingan. Hassel Free mahsuloti. Yovvoyi. Rollarda Jason Momoa, Garrett Dillahunt, Jill Wagner va boshqalar. Режиссер Лин Ойдинг. Bu oxirgisi. Tezroq bo'ling. Yigitlar, bo'la qoling. Dovul kelyapti, yukni ertalab olib borarsan. Bugun shaharda qol. Yo, hozir ketaman. Ertaga boshqa ishlarim bor. Bo'pti. Zanjirlar bormi? Albatta bor. Faqat yo'lda ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Menga tars o'tyapsanmi? Ha, bilaman. Juda bo'lmasa, agar havo o'zgarsa, dala hovlingda tunayman. Yukni yetkaz. Bu yerga yaqinlasha ko'rma. Ehtiyot bo'lib qayda. Har doimgidek. We'll be right back.
mahsulotlarni birlashtiradigan afsonaviy Pepsi'nin lazzatidan zavq ol. Xuddi o'sha lazzatni retro idishda tatib ko'r. Artel mahsulotlarini osonlik bilan xarid qiling. artel.uz rasmiy saytiga kiring. Ma'qul kelgan maishiy texnikani tanlang va uning texnik tafsilotlari bilan tanishib chiqing. Xarid qilish uchun maxsus anketani to'ldiring va buyurish tugmasini bosing. Bundan tashqari texnikani buyurtma qilish uchun 78 777 10 10 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Kol markazi operatoriga xarid qilmoqchi bo'lgan maishiy texnika nomini va manzilingizni ayting. Artel bilan xarid qilish yanada qulay. Salqinlikni his et. Litr sovutish kamerasi, toblangan tokchalar, sensorlik boshqaruv displeyi, svetodiod yoritgich, 98 litr muzlatgich kamerasi. Artel No Frost sovutgichlari bilan mahsulotlar yanada uzoqroq saqlanadi. Sara kartoshka, xushbo'y o'tlar va mayin smetana ta'mi. Lays, mazali va qarsildoq. Har kuni Lays bilan mazaliroq. Hey! Chillachi bormi? Izida yangi chillachi bor. Menga bo'linglar! U qaytib keldi. Yangi dizayn, havoni ionizatorlash xususiyati past kuchlanishda ishlaydi. Yangi chillachi respublikamizdagi barcha do'konlarda. Energy drink. Drink energy. Be energy. Futbol bo'yicha Germaniya Bundesligasining yangi mavsumini O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining sport telekanali namoyish etadi. +18 energy drink. Drink energy. Be energy. Yerdaligimni qayoqdan bilding? Qushlar qulog'imga shivirlashdi. Shunchaki ularni ini yonida o'tiribman. Bu haqda qushlar aytishmadimi? Xo'sh. Shoshmacha. Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'yib yubor. Sog'indim. Ha, 3 kun uyda bo'lmading? Yo, 5 kun. Charlotte oyini qutqar. Shu yerdaman. Yo'q, bo'ldi qal. Oyijon. Qani meni olib qo'ychi? Bas qil dedim. Endi men ham. Qani kel. Kechim kerak. Oqshomgacha mi? Uyga qaytganimda uxlab qolgan bo'lmasang. Ana xolos. U nima demoqchi? Siri tushunmadim. Bobong qani? Zarbezakni qidiryapti. Ha. Zarbezakni. Bu juda ham qiziq bo'ladi. U omborda. Omad tilayman. Tushunarli. Sho'rvani istib berasanmi? Charlotte, mumkin olib kelaylikmi? Brayvin xonim, oqshomgacha. Ha. Mana endi o'zingdan ko'r, Jo Brayvin. Seni ayab o'tirmayman. Seni sevaman. Hmm.
Dada. Salom. Nima qilyapsiz? Bir narsani qidiryapman. Zarbizaknimi? Mana u. Men uni yuqorida bo'lsa kerak debman. O'z joyida turgan ekan-da. Ha. Tepani izlab yuribman. Mana oling. Bu nima? Porter. Ski shishakka o'xshar ekan. Kechlik tayyor, yuring. Dadajon. Nima? Yana uxlab qoldingizmi? Yo'q. Ha. O'zim ko'rdim. Demak, aldabman-da. Qitig'im kelyapti. Qo'yvaring. Chunki uxlash vaqti bo'ldi. Mana o'yinchog'ing. O'qib bo'lmadingiz-ku. O'qib beraymi? O'qib bering. Xo'sh. Qayerda to'xtagandik? Jonivorlar o'rmonda berkinmachoq o'ynashdi. Maymol qonun bechini g'orga yashirindi. Uxlab qolgani uchun do'stlari uni topisha olmadi. Keyin bahor keldi. Shunda u o'rmondagi berkinmachoq musobaqasi g'olibasiga aylanadi. Tamom. Bip. Bo'ldi. Xayrli tun. Boshqa bunday qilmang. Seni yaxshi ko'raman. Men ham sizni. Ha. Men bobom uchun bilak uzugi yasadim. U uxlayapti, azizam. Sen ham uxlashing kerak. Ertalab berasan. Chiroqni o'chir. Yaxshi. Yaxshi dam ol. Dada. Uchlik qovoqxonasi. Ashu yetmay turdi. Dada. Eshitaman. Jo, bu men Mike-man. Kelganing ma'qul. Ha, dada yana keldi. Ma'zur tuting. Uyga ketishimiz kerak. Tegmang unga. Yo'q. Lekin men. Hoy. Jo. Tushundim. Ketyapman. Nima gap? Dadam yana uchlikda ekan. Tez qaytaman. Yaxshi. Yeah!
Dada, yaxşı mısınız? Yok, yok. Ha, çünemem. Çünemem. Mayla. Rahmat, Haris. U bilan urushgan yigitni qo'yib yuborishdi. U shikoyat arizasini yozmaydigan bo'ldi. Ammo muammo butkul yo'qolmadi. Dadeni ortiq bu holda ko'ra olmayman. Keyingi safar uni hibsga olishimga to'g'ri keladi. Sen ham. Ha, bilaman. Boshidagi jarohatni bog'ladik. Hozir Dadajon. Salom. Salom, Quyoshjon. Yuzingizga nima qildi? Bobong bilan ko'rishdim. Qalay, jarohatni bog'ladik. Qizim, bobong oldiga bor. Yaxshi. MRT qilishga ham jazm etdim. Nima ekan? Hammasi joyda. Qanday qilib janjalga aralashib qoldi? Qovoxonadagi qizni rafiqasi deb o'ylagan. Bu meni aybim, sezmay qopman. İşte bo'lganingizda u yolg'iz mi? Jadvalni shunday tuzamanki, Jo uyda bo'ladi. Ammo ba'zan shunaqasi ham bo'lib turadi. O'tgan yilgi hodisadan so'ng uning ruhiy holati yomonlashgan. Neurolog bilan maslahatlashib, qo'limdan kelganini qilaman. Yo'q, kerak emas. U holda maxsus maskanni tavsiya qilaman. Yo'q, u uyda qoladi. Xulosani. Chorasi bor. U yura oladimi? Bu haqda o'ylab ko'ring. Bo'pti. Kızım, uyga ketamiz. Kech bo'ldi. Yura qol. Xo'p. Ko'rishguncha. Uyda ko'rishguncha. Ha. Bu Donin qizimi? A? Dada, u Charlotte. Nabirangiz. Ha ha, shunday. Shunday. Charlotte. Uyga boramiz. Ha. Uyga ketamiz. Xo'pmi? Tayyor misan? Ay, chekinishini o'ylama. Shimolga ko'p qatnaysanmi? 2 haftada bir. Shunday. Boshqa haydovchilar ham bormi? Hech kimni bu ishga aralashtirishni istamayman. Nega endi? Tijorat rivojlanib borishi kerak, kengayish lozim. Sen nima, hech kimga ishonmaysanmi, a? Shunchaki hech kimni aralashtirishni istamayman. Shuning uchun bir joyda qolgansan. Menga shunisi ma'qul, o'zimni ulushimni olaman-da. Mahkam ushla.
لعنت شنا يا خدا لعنت جنورسن سن یکنی الچین کرگیتا مین لعنت Hech kim ko'rib qolmasdan avval hammasini yashirishimiz kerak. Baro xalta bilan boltani keltir. Ming la'nat. Mahsulot qayerda? Shu yerda, shu yerda. Chiroqni menga bersang-chi. Shu yerdami? Qani chop. Mana shunday. Yaxshi. Mashina! Na iloj. Meni mashina! Tinchlan. Qani bo'l, davom et. Bo'lsang-chi, yemillama. Voy bu shuncha qora tori bo'ladimi? Ha, hayron qoldingman. Tez xaltaga sol. Mana, yoritib tur. La'nati. Abba, jinursan. Olovni o'chirish kerak. Politsiya kelmasdan avval buni yashirishimiz kerak. Sen xaltaga sol. Qayoqqa yashirish mumkin? Xo'sh. Bo'pti. Shu atrofda boshlig'imning dala hovlisi bor. 2 chaqirim narida. Injida sas, yur. Azizim, nima qilyapsan? Soat 1 bo'ldi. Deyarli tugatdim. Uyga kir. Jo. Menga qara. Menga qara. Dadamning qariyalari uyga bermayman. Juda kuchli odam. Unga nima bo'ldi? Charlotte uni bu ahvolda ko'rmasligi kerak. Bilaman. Lekin biz bir oilamiz. Eshityapsan? Biz hammasiga chidaymiz. Qarorni faqat biz qabul qilmaymiz. Dadang bilan gaplash. Dala hovliga boringlar. Faqat ikkingiz. Unga yoqadi. U bilan gaplashib ko'r. Jo. Mana keldik. Xudoga shukr. Obba. Ish qilib bu xavfsizmi? Ha, Jo bu yerga kelmaydi. Bu yerga. Yura qol.
Tezroq qimirla. Hozir. Sovuqni qara. Ushla, bo'ldi. Ertaga olib ketamiz. Ketdik. Yura qol. Yur. Muzlab qoldim. Yana biroz chida. Oson bo'lmayapti. Nari tur. Biroz chida dedim. Xudoga shukr. Ana xolos. Tinchlan, hammasi joyida. Tinchlan. Greenwood mehmonxonasi. Rahmat, sir. Sezmadi ovsar. Seningchi bu kulgulimi? Mashinam, bu meni hayotim. Sen kasini o'yla. Qo'ng'iroq qilishim kerak. Nolishni bas qil. Leo tamaddixonasi. Ishlar qalay kasin? Qorning ochmi? Bu yerni quymoqlari mazali. Quloq sol. Bilaman, xato qildim. Ammo barini to'g'rilayman. İltimos, menga imkon ber. Jin urgur. Ha. Kichik muammo chiqdi. Mahsulot menda emas. Nahotki. Ammo uni ko'chirdim. Quloq sol, bilaman, bir necha marta qatnashni istagansan, lekin men barini birdaniga olib borishga ahd qilgandim. Dono ekansan. Xo'sh, u qayerda? Chegarada, uni yashirib qo'ydik. Hammasi joyida. Gap shundaki, yuk mashina bilan falokat yuz berdi. Yengil mashinada kelishga to'g'ri keldi, lekin tez orada Pit kelib hammasini olib keladi. Pitga ayt, uyda o'tirsin. Bu yerda chekish mumkin emas. U hozir o'chiradi. Qayerdasan? Xavotirlanmang. Allaqanday mehmonxonada. Sir. Biroz shoshmang. Weston, qayerdamiz? Greenwood mehmonxonasida. 8-chi xonada. Greenwood mehmonxonasi 8-chi xona. La'nat. Chekma dedim, olifta. Olifta. Biroz og'riydi. Sir, nima qilyapsiz? Bas qiling. Salom. Salom dada. Babajon. Hey. Qani, bundoq turchi. Bu mengami, ha? Ha. Rahmat. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Yaxshi, ancha yaxshiman. Fikrimcha, ishga qaytishga tayyorman. Menimcha ta'til olganingiz ma'qul. Balki dala hovliga borarmiz. Dala hovliga? Nega? Uni ta'mirlashga ko'maklashasiz. Dadang mendan birinchi marta yordam so'rayapti. Bo'pti, boramiz. Iltimos, men ham boray. Ha, balki ovga chiqarmiz. Dadangga ikkimiz yordamlashsak, xursand bo'lardi. Menga qara qizalog'im, bugun ishga bormayman. Uyda yordaming kerak bo'ladi. Lekin iltimos. Menga bunday qarama. Iltimos. Bas qil. Mayli, qo'yaver. Dadajon, meni ham olib keting. Quloq sol, senga so'z beraman, keyingi gal albatta olib ketaman. Doim shunday deysiz. U seniki. Men tayyorman, narsalaringizni oling, xo'pmi? Nonushta qilib olsam qarshi bo'lmaysanmi, ha?
Men haydayman. Men o'zim, o'zim. Bo'pti. Qulayroq joylashib oling. Çin Ursun. Selam. Selam. Ona kara ya sen hemşiyerde misin? Kolejimizdeki G.I. Joe. Bu yigit kim? O Weston. Bizge yolunu korsatadı. Şunarlı. Sen ular bilan ketasan. Weston biz bilan. Xo'pmi? Janoblar. O'tir. Hay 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 hay, sekinroq. Shu yoqqami? Hammaga salom. Juda soz. Chiroy ishlayapti. Pardalarni och. Ichkariga nur kirsin. Otun az kalıptı. Alıp gelirsen mi? He. Bana. Dede, gepleşmekçiydim. Kahveden kuy. Bopta, hazır kuy hemen. Bir savol bersam maylimi? Kecha qovoqxonada bo'lgan ishni eslaysizmi? Yigitlar bilan biroz tortishib qoldim. Qay ismda? Bir ayolni ushlab olib ketmoqchi bo'ldingiz. Uni oyim deb o'ylayapsiz. Yo'q. Bunday bo'lgani yo'q. Shifoxonadagi Charlotani eslaysizmi? Oy, oy, nima demoqchisan?
Nima istaysan? Shu ham savolmi? Shifokor sizga boshqacha qarash kerak deb aytdi. Sen unga rozi bo'ldingmi? Yo'q, lekin ko'chaga chiqqaningizda yana nima? O'sha shifokor yana nimalar dedi? Meni qariyalar uyiga joylash kerak dedimi? Yo, bunday bo'lmaydi. Ammo endi nima qilishni o'ylab olish kerak. Nima qilishni? Mana men senga aytaman. Dadam o'z ishini menga topshirgan. Garchi o'zi uddalasa ham, xuddi men kabi, men uni haydamadim. Qariyalar uyiga ham joylamadim. Men sabr qildim. Bunday bo'lmaydi. Ha, sen haqsan, bo'lmaydi. Dada. Ha. Ehtimol ba'zi narsalarni unutayotgandirman. Hoy. Agar o'zing 12 metr balandlikdagi vertolyotdan qulab, boshing bilan tushsang, o'shanda nima bo'lardi? O'r keldim. Dada, bahslashmoqchi emasman. Keling, gaplashib olaylik. Ha, seningcha suhbat yordam beradimi? Ming la'nat. Lanet. To'xtang. Jin ursin. Aftidan Jo kelganga o'xshaydi. Nimalar deyapsan? Bu yerdan xavfsiz deb aytgan Jinko menga. Shunaqami? Bu yerda boshqa yo'l bormi? Yo'q, faqat shu. Jiplar uchun so'qmoqlar bor. Ular kulrang toqqa olib chiqadi, ammo yo'l bitta. Mobil aloqachi? Menimcha yo'q. Ehtimol kulrang tog'da ishlar. Dala hovliga ehtiyot bo'lib yaqinlashamiz. Lay, Luzi, sen sharqiy tomondan borasiz. Ridli, Esintan, siz g'arbdan. Uni o'rab olish kerak. Qurollarni oling. Olg'a, ketdik. Shoshmang. Men uni bilaman. O'zim gaplasha qolay. Nimalar bo'lyapti? Gaplashasan. Biz mahsulotimizni olishimiz kerak. 2 kun ichida xato qilmaganlar qo'lingizni ko'taring. Gapni ko'paytirmay, aytilgan ishni qiling. Olg'a. Qulf buzilibdi. Bu yana nimasi bo'ldi? Bilmasam. Ana u yerda izlarni ko'rdim. Kimdir kelgan. Bu aniq. Salom dada. Charlotte, bu yerda nima qilyapsan? Oying ketganingni biladimi? Men xat qoldirib keldim. Mashinaga berkinib oldingmi? Ha. Bu quloqsiz. Dada, yuring. Yetib bordingizmi? Hozircha yo'q. Qabul.
dada. Meni kechiring. O'tir. Maşinada iki kişi var. Yok öl. Ne mi? Bir gap var. Kızım, ilgil. Bekin bol. O, kayıttı. Havliga yakın bol. Eisenton, sen şarkı burçaktan borasan. Luzi oldu taraftan. Ridley, garbi burçak seniki. Clay, sen orka tomondan. Yeti borgeç haber kılayın. Yürüyen, sen oldundaki etesan. Cin dursan. Pardalarni yoping. Nimalar bo'lyapti? Hammasi yaxshi bo'ladi, qo'rqma. Dadajon. Hammasi yaxshi bo'ladi, tashvishlanma. Radio stansiyaga xabar ber. Tayyormisiz? Olg'a. Olg'a. Dada. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bobong ikimiz hal qilamiz. Yordamlashaman. Sen jimgina shu yerda o'tir, xo'pmi? Quloq sol, mendan boshqa hech kimga eshikni ochma. Tushundim. Bo'pti. Yashirin. Seni yaxshi ko'raman. Yetib keldingiz mi? Qabul. Qabul, orqa tomondaman. Qabul, g'arbiy burchakdaman. Qabul, oldi tarafdaman. Mahsulotni olmagunimizcha joyingizda qoling. Jo Brayven, kulrang tog'dan qabul. Qaytaring. Jo Brayven, kulrang tog'dan qanday ishlayapsiz? Baliqchi do'koni. Gapirmaysizmi? Jo Brayvenman. Xo'sh, nimani kutyapmiz?
Menga toponcha bering, o'zim olib chiqaman. Uni taniysanmi? Ha, taniyman. U qanaqa? Nechi kishi ekan? Hozircha to'rtasini ko'ryapman. Mana o'zing qara. Ha, nima qilasan? Ular bilan gaplashaman. Yo, yo, yo. Buncha qora dori bilan gaplashib o'tirishmaydi, shunchaki otishadi. Kim bizga o'tishadi? Menda bir fikr bor. Oy, nima qilayotganingni bilasanmi? Shunga umid qilyapman. Balki uni olib kelarsan. U yerda oilasi bor. Yaxshi kechroq kelaylik, uni olib kel. U chiqdi. Louis Ridley orqadan kiring. Ana xolos. Bundan afsusdaman. Ah, janob Brevin. Bezovta qilganimiz uchun uzr. Qolgani qani? Meni o'ldirsangiz, sherigim qolganini yoqib yuboradi. Yaxshi. Bu yerdan keting. Bir soatdan so'ng Vaybin qahvaxonasida ko'rishamiz. Qolganini olib kelaman. Yo, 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 yo. Sherigingga kirib, ayt qolganini ham olib chiqsin. Hoziroq, tushundingmi? Yo'q, jo. Shaharga borish niyatim yo'q. Mendekalarni quchoq ochib kutishmaydi. Qolaversa u yerda Stefani va Charlottani uchratib qolsam-chi? Yaxshi odamlarni o'ldirishni istamayman. Shunchaki o'zimni narsamni olib ketmoqchiman, xolos. Ularni aytganini qil yo'qsa. Endi ichkariga kirib qolganini olib chiq. Keyin biz ketamiz. Jo, shunga rozimisan? Iltimos. Ha. Ortidan bor. Agar qolganini bersang, bizni o'ldirishadi. O'rmonda mergan bor, uni yo'q qilmoqchiman. Hali vaqt bor. Charlottani olib chiqish kerak. Keyin yoningizga qaytaman. Ungacha kuting. Xo'pmi? Tushunarli. Bo'pti. Quyoshcham, qo'rqma, hammasi joyida. Ketik. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bobong ikkimizga yordam kerak. Tushundim. O'zimni davolay qizim. Shu yerda tur, men hozir.
Ular nishondami? Ha, ha. Belgini kuting. Mahsulotni qolganini olgach, ularni yo'q qiling. Tushunarli. Bor, borsang-chi qani. Sen men bilan. Sen pana qilib tur. İkinci qava. Lanata. Hiç kim ketmasligi kerak. Olga. Hay, qayoqqa? Hay. Hay. Hay, menga ham qurol bering. Lanata. Charlotte, reja esingdami? Ha. Juda soz. Toqqa chiqib, qo'ng'iroq qilasan. Yaxshi. Qani, chop qilsam. Yugur. Tezroq. Bo'la qol. To'xta. Motorni o'chir. Shoshma. Katta yo'l bu yoqda. Nega u bu yoqqa yurdi? U qochmoqchi emas. U hovliga qaytyapti. Men tepalik bo'ylab boraman. Qulay joy qidiraman. Sen esa uni olib kel. Charlotte. Charlotte, oshxonaga chiq.
Men dadam bilan ketdim. Lanet. Men onu attım. Xaltani olib uni o'ldir. Xalta menda. Braven qani? Hozir topaman. Kasan, xaltada. Gentry qaytar. Gentry qaytar. Gentry gapir. Javob bering. Jo? Ayjon? Charlotte? Nega qochib ketding? Quloq soling, allaqanday odamlar kelib bizga o'q uzishyapti. Nimalar deyapsan? Bizga o'q uzishyapti. Kulrang tog'dagi katta tosh yonida uchrashamiz. Qayerdasan? Alo, Charlotte. Eshitilmayapti. Alo. Alo. Abonent xizmat doirasidan tashqarida. Abonent xizmat doirasidan. Bo. Шериф Ослер. Салам, Кел. Стефани Брайвенман. Кулак сол. Джо кулрэнг тауда. Маамо чыккан көрнеде. Кандай?
Charlotte qo'ng'iroq qildi. Ularga o'q uzishayotganini aytdi. Keyin aloqa uzilib qoldi. Qo'ng'iroq qilib tusha olmayapman. Yaxshi, tekshirib ko'ramiz. Yaxshi, men ham ketyapman. O'zimiz hal qilamiz, bormang. Tezroq bo'ling. Markaz Bosler, Harris ikkimiz kulrang toqqa ketyapmiz. Chaqiruv keldi. Qaytib kelgach aloqaga chiqamiz. Qabul qilindi, Sherif Osler. Nima gap? Bradwin dala hovlisida otishma bo'lyapti ekan. Ketdik. O'smirlar bo'lsa kerak-da, bo'sh o'qtorlar bilan har doimgiday. Ming la'nat. Ming la'nat senga. Qayerdasan, ablah? Xolida Jonnining qizi ham bo'lgan. Ridley, sen toqqa chiq. U yordam so'ragani ketgan. Eysington. Hovlini g'arbdan aylanib o't. O'sha yerga yashirin. Clay, sen orqa eshikka bor. Men xaltani olaman. Keyin o'sha ablahlarni o'ldiramiz. Clay, ular bizni chalg'itibdi. U yoningga ketyapti. So'qmoq bo'ylab sharqqa yur. Men hozir chiqaman. Uni o'rab olaman. Oh.
لعنت. تگمده شبکور املخ اون انلقشان تشلش گرگده تین تکین دو املخ Clay. Clay, onu taptın mı? Hazırcı yok. Tezroq. Ana u ortimda. Imillama. Eysington. Jo sen tomonga ketyapti. Sharqiy soqmoqqa bor. O'sha yerdan uni yo'q qilishga urinib ko'r. O'ldir uni. Qani bo'l. Otsayçı. Ot. Oh, lanet. Ot. Dada. Dada! Dada!
Dada, bu menman. Joman. Dada. Joman. Jo, tinchlaning. Joman, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, dada. Tinchlaning. Bu menman. Dada, bo'ldi, tinchlaning. Siz Lindsiz. Linden Braven. Linden Braven, siz men o'g'lingizman. Tezroq. Mana shunday. Endi ketish kerak. Turing, ketamiz. Yuring. Mana shunday. Hozir. Shunday. Sekinroq. Bo'ldi. Yaxshi. Ketdik. O'tiring. O'tiring. O'tiring, o'tiring. Shunday. Mana bo'ldi. Menga qarang, qarang. Shu yerda kuting, xo'pmi? Mayli. Shu yerda o'tiring. Yo'q, sen bilan boraman. Dada, men tezda qaytaman. Jo, meni kuting. Asosiy eshik va oynalar sizniki. Men orqa tomondan kiraman. Hujumga o'tish vaqti bo'ldi, yigitlar. Ming la'nat. Oh.
To'xta, to'xta, bu Charlotte. Yordam bering. Dadam xavf ostida. Ahvoling yaxshimi? U qandaydir odamlar quvib yurishdi. Markaz 101, Braven dala hovlisiga yordam kuchlarini yuboring. Qabul qilindi. Jo'natyapman. Aloqa tamom. Brayven! Brayven! Yaramaz. Dada! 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 Onu qo'yib yubor. Qo'yib yubor deyapman. Qimirlama. Dadamni qo'yib yubor. Boltani tashla. Onu qo'yib yubor. Hozir xaltangni beraman, ketasan, xo'pmi? Xaltamni berasanmi? Ha. Meni xaltamni berasanmi? Ha, beraman deyapman-ku. Nega birdan bermading, telba? Yana o'yinchoqlarni solib chiqasanmi? Ishonmayman. Uni qo'yib yubor. Nima bo'layotganini bilmaydi, u xasta. O'tiraman, yolvoraman. Uni qo'yib yubor. Ha, mayib o'zingda. O'g'lim. Bu sen aybin. Yok. Ha. Dada. Mana. Yok dada. Olmayın. Mini lanet. Oğlum. Dada. Dada. Oğlum. Yok. Yok, yok, yok. Dede. Yok. Dede. Yok. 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 Jo! Yok. Yok. Bu kim? Braven dala hovlisida otishma bo'lyapti. Zudlik bilan yordam kerak. Jo! Markaz bu 101 qabul. Eshitaman, qabul.
Stefani, yaralanma değil mi? Yaşıman. Charlotte kanı. Bilmeyman. Onu topaman. Polisiye geldi, sokma boyla pas geç. Maşinaya, kızımızını top. Elbette topaman. Joe, daden kanı. Onu top. Tirik misiz? Yaxşı. Diqqat. Tez yordam kerak. 10:33 yaralandı. Tez yordam yo'lga chiqdi. Haris. Tez yordam kelyapti. Egal Stefani Charlotte mashinada. O'sha yerda kut. Bola jonim. Oyjon. Ahvoli yaxshimi? Ha. Ey xudoyim. Oyi. Qizalog'im. Linden. Lanata. Joe,
muammoyi nimada o'sa? Qani kel ablah. Qani kel. Bo'la qol. Qoyil qolish kerak. Baquvvat ekansan. Nima gap, Jo? Mana buni bosishimni istayapsanmi? Bu nima? Tuzoqmi? Seni o'ldiraman, Jo. Rafiqangni ham, qizingni ham ayab o'tirmayman. Dadangni o'ldirgandek o'ldirib tashlayman. Dada John! Dada! Lanet! Шарлотта! Да-да! Джо! Джо! Да-да, Джон! Тригима сан! Худоги шкюр! Тригика сан! Худоги шкюр! Тригика сан! Хаммаса! Hammasi yaxshi qizim. Yig'lama, xo'pmi? Hammasi joyida. Hammasi yaxshi. Bo'ldi. Juda ham qo'rqib ketdik. Jo'